Bak ko'r. Men ketmasam bo'lmaydi. Stol hisob qo'ying qo'y. Bering telefoningizni. Kontaktingizda bitta ham qiz bolani ismi yo'q-ku? Yo qizlarni o'g'il bola chaqib saqlanib qo'yganmisiz? Nimaga unaqa deyapsan? Nimaga unda men yonimga kelasizda ketib qolaverasiz? Точно siz boshqa qiz topib qo'ygansiz. Telefoningizni ham ko'rdim, ortingizdan ham kuzatdim. Boshqa qizlar bilan yurmaysiz, qayerga ketasiz? Mana yo'q. Mana, любой bitta qizni, ayolni yomon yo'lda yurmaydigan yigiti bo'ladigan bo'lsa ham, uni bitta konkurenti bor. Kim? Mana futbol 90% ayollarni kundoshi mana shu. Qizlarni ketdan yurmasa, mana shu ketdan yuguradi. Rostdan, men sizni xiyonat qilib yuribdi deb o'ylabman. Bundan buyog'i shunaqangi go'zal bo'laman, futbol untasiz. Ey, bu chiroy. Boshqa qizlardan, boshqa ayollardan ustun bo'lishi mumkin, lekin futboldan ustun bo'lmaydi. Mana Sizni futboldan ham ko'ra yaxshi ko'radigan narsangiz bor ekan-ku. Buzur, bundan ham kerak qop-qoq uzr. Qop-qoq ostdan yuboraman va ro'yxatdan o'tib bilet yutib olaman, ko'rasan. Va FIFA kubogini ko'rishga borsam bo'ladi. Ichmasam o'zing bilasan. Qurallay. Ish qilib o'tdi qizlar yo'qmi? Ey, sen meni o'z o'rningga qo'yib qo'y. Xohlasak bitsikki almashib olamiz o'rnimizda. Tayyormisiz? Davay. Lekin yutqazgan telefonni beradi. Bilasanmi Shohid? Sen shunaqa chiroyli qizsan. Ayniqsa bo'yinganingda shunaqa chiroyli malikalardek bo'lib ketasan-da. Prosta buni tan olgim kelmaydi. O'shaning uchun menga bo'yinadigan qizlar yoqmaydi deb qo'ya qolaman-da. Rahmon aka bilasizmi? O'qishim bordi to'y cho'zib yuribman-ku. Aslida-chi qo'limdan balayam kelmaydi. Ha, точно sizga Aziz aytgan. Hozir Azizga telefon qilib. O'yinni buzma, o'yinni qo'y. Bilasanmi? Men o'z ichidan pishgan mashinik bir pismiq bo'laman-da. Yo'q, unaqa emas. Zalatoy tilla bo'lasiz. Men kechir. Men bir o'zi qurumsoq bo'laman-da. Senga bir rasxod qilmayman, ухаживать qilmayman. O mana Fanta kola berasiz-ku. Bu kolani nimaga olganim bilasanmi? Bu kolani qopqog'im tagida kod bor. Shu kodlarni yuborib, jahon chempionatini ko'rish uchun bilet yutib olsang bo'ladi. Keyin jahon chempionati kubogi bilan rasmga tushish imkoniyati bor. Shularni yutay deb Coca-Cola olganman. O'zi aslida o'zimga kerak. Sezib qoldingmi? Bilmaydi deb o'yladingizmi? O'yinni bittada to'xtataymi? Meni unaqa asabiylashadigan odatim yo'q. Hech narsadan asabiylashmayman. Baribir meni yuta olmaysiz. Yana bitta yomon uyaladigan odatim bor-da meni. Nima ekan? Sen unaqa uyaladigan odating yo'q. Xurrak otaman. Mana telefon. Men yutqazdim. Lekin borib hozir Azizdan sochirib bitta-bittalab yulaman. To'xta, Aziz aytmadi. Dilfuza krushka berdi. Nargiza paypoq, Maftuna bermabdi. Maftuna nimaga bermaydi hozir? Alo, Maftuna, sen nimaga menga 14-yanvarga sovg'a bermading? Berdim-ku, cho'nchagingizga solib qo'ydim. Qop-qoqmi? Между прочим, Rahmon aka, men boshqa qizlarga o'xshab paypoq sovg'a qilmayapman. Jahon chempionatiga bilet sovg'a qilyapman. Qopqoq ostida kod bor. O'sha kodni botga jo'natsangiz, siz jahon chempionati FIFA kubogini jonli ko'rish va yana jahon chempionatiga bilet yutib olishingiz mumkin. Rostdan, bitti. Yo, mana bu sovg'a-da. Maftuna bakal beradi. Bakaldan boshimni ursam-da, tamom, jahon chempionati. Meni qarshi olmay o'zim boryapman. Ey jiyan, qop-qoq tashlaman, bu yoqqa ber.